Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men korporativ boshqaruv kafedrasining o'qituvchisi Karimova Ziyoda Abduvasitovna sizlar bilan tadbirkorlik menejmenti fanidan birinchi mavzumuzni boshlaymiz. Bugungi birinchi ma'ruzamiz tadbirkorlik menejmenti tushunchasi va vazifasi, tadbirkorlik menejmentining tasnifi va franchising faoliyati mavzulari bo'yicha suhbatlashamiz. Fanimizdagi eng asosiy adabiyotlar, tadbirkorlik asoslari, demak, Halim Hamroyev kitoblari, adabiyotlari bor. Kichik biznes va tadbirkorlik o'quv qo'llanmasi bor. Tadbirkorlik faoliyatini boshqarish asoslari, demak, Leshenko, Matmurodov va Bekbasovalarning adabiyotlaridan foydalansanglar bo'ladi. Qo'shimcha adabiyotlarimiz: Управление предприятием, personal management, Менеджмент в предпринимательстве, Small Business Management, Управление бизнес-процессом bu человеческий kitoblarni olib, bemalol foydalansanglar bo'ladi. Ma'ruzamizda ko'rib chiqadigan asosiy savollarimiz quyidagidan iborat. Birinchisi, tadbirkorlik, uni turlari, shakllari, tadbirkorlikka tushunchasi, mohiyat va belgilari, tadbirkorlik menejmentining tasnifi va franchising faoliyatlari haqida sizlar bilan bugun ko'rib chiqamiz. Ma'ruzamizning birinchi rejasi tadbirkorlik, uni turlari va shakllari, tadbirkorlik tushunchasi, mohiyati va belgilaridan iborat. Tadbirkorlik bilamiz, eramizdan avvalgi davrlarda ham bo'lgan va o'rta asrlarda juda ham rivojlanib shakllanib borgan va 21-asrda tadbirkorlik faoliyatiga juda ham katta ahamiyat berilyapti. Tadbirkorlik ilmiy atamasini o'zi birinchi marta 18-asrda ingliz iqtisodchisi Cantillon tomonidan tilga olingan va xavf ostidagi ayrim tovarlarni sotib olish, sotish faoliyati sifatida tushunilgan. Keyinchalik bu tushuncha fanni turli sohalarda keng tarqaldi. Shunga asoslanib bugungi kunda juda ham ko'p turli xil talqinlar mavjud. Fransuz olimi Turgo tadbirkorlik kapitalining muvaffaqiyatli mavjudligini asosiy omil deb hisobladi, chunki u kichik va o'rta biznes turlaridan biri hisoblanadi. Uni vazifasi iqtisodiy rivojlanishi dastlabki tamoyili sifatida foydadan iborat deb aytgan. Amerikalik iqtisodchilarning fikri bo'yicha, demak, amerikalik olim, iqtisodchi Hystrixning tushunchasiga ko'ra, tadbirkorlik bu qiymatga ega bo'lgan va keyingi foyda olishga qaratilgan yangi mahsulot ishlab chiqarishni bir turi deb aytgan. Rossiya Federatsiyasi qonunchiligiga ko'ra, tadbirkorlik bu bozor iqtisodiyotining bitta tarmog'i bo'lib, fuqarolarning erkin faoliyati sifatida tushuniladi, foyda olishga qaratilgan va o'z javobgarligi ostida amalga oshiriladi. Shu bilan birga tadbirkor yuridik shaxs emas deb aytilgan. O'zimizda O'zbekistonda va O'rta Osiyo davlatlarida tadbirkorlik tushunchasi quyidagidan iborat. Demak, tadbirkorlik deganda daromad olish maqsadida mas'uliyatni zimmasiga olgan holda jamiyatga foyda keltiruvchi biror bir iqtisodiy faoliyat bilan shug'ullanadigan shaxs tushuniladi. Biznes va tadbirkorlik tushunchasini mohiyati bir xil. Biznes tadbirkorlik iqtisodiy kategoriya bo'lib, u xo'jalik yuritish usuli iqtisodiy faoliyat turlaridan biri hisoblanadi. Tadbirkorlikning mohiyati quyidagilardan iborat. Ya'ni, ilmiy adabiyotlarda tadbirkorlik va ularning turlari shaxsi jamiyat ehtiyojlarini qondirish uchun moddiy jihatdan yo'naltirilgan tavakkalchilik sharoitida amalga oshiriladigan faoliyati sifatida qaraladi. Muvaffaqiyatsiz tashkil etilgan biznes yoki bo'lmasam taqdim etgan o'sha tovar, xizmatlarga talab kamaygan taqdirda tadbirkorlik moliyaviy yo'qotish xavfini o'zini zimmasiga oladi. Demak, tadbirkorlik bu betakror mazmunli narsalarni ishlab chiqish jarayoni. Tadbirkor iqtisodiy va ijtimoiy mas'uliyatini o'zini ichiga olgan jarayon va uchinchisi moliyaviy daromadga olib keladigan jarayonlardan biri hisoblanadi. Tadbirkorlik tushunchasi. Tadbirkor jismoniy shaxs bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam yuridik shaxs bo'lishi mumkin. Shuni hisobga olish kerakki, tadbirkorlikda yuridik shaxslarning ko'p turlari mavjud. Agar u yakka tartibdagi xususiy tadbirkor, ya'ni IP sifatida ishlayotgan bo'lsa, u o'z mulkiga ega bo'lmasligi mumkin. Ammo foyda olish uchun kreditlarni jalb qilishi yoki bo'lmasam ijara joy va jihozlarni olishi mumkin. Agar tadbirkor jamoaviy tadbirkorlikka tegishli bo'lsa, u o'z faoliyatini yuridik shaxs sifatida amalga oshiradi. Bunda bu muomalaga kiritilgan mulkka qo'yilgan kapitalning egasi bo'lib, mehnat va moddiy texnika resurslarini jalb qilgan holda uni tasarruf etish huquqiga ega bo'ladi.
Tadbirkorlik belgilari quyidagilardan iborat. Tadbirkorlik iqtisodiy tabiatga ko'ra bir qator o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lgan iqtisodiy faoliyat turlaridan biri hisoblanadi. Ularning belgilari quyidagicha belgilab o'tilgan. Demak, birinchisi tashabbus, ikkinchisi qaytish xavfi, uchinchisi tijorat javobgarligi, to'rtinchisi faol qidiruv va beshinchisi birlashtiruvchi ishlab chiqarish omillaridan iborat. Tadbirkorlik faoliyatining tashkiliy shakllari quyidagilardan iborat. Demak, yuqorida tadbirkorlik ham jismoniy, ham yuridik shaxs bo'lishi mumkinligini ta'kidlab o'tdik. Demak, endi jismoniy shaxs kim u, yuridik shaxs kim, shularni farqlab olamiz. Jismoniy shaxs o'zini faoliyatini o'zi mas'uliyati ostida amalga oshiradigan tadbirkor hisoblanadi. Boshqacha qilib aytganimizda u yakka tartibdagi tadbirkor hisoblanadi. Yuridik shaxs esa bu o'z mulkiga ega bo'lgan, qonun hujjatlariga muvofiq boshqaradigan tashkilot. Yuridik shaxsi ya'ni o'sha tijorat va notijorat toifalariga bo'linadi. Tijorat tadbirkorligi va uni turlari quyidagilardan iborat. Tadbirkorlarning bu turidagi tovar birjasi, ya'ni tovarlarni sotib olish va sotishdan iborat. Ta'rifdan kelib chiqadiki, tashkilot mahsulotni sotib oladi, uni tashiydi, reklama qilishi bilan shug'ullanadi, keyin uni eng yaxshi narxda sotadi. Ya'ni sof daromadi 20%, 30% va undan yuqorini tashkil etishi mumkin. Savdo faoliyati do'konlari, bozorlarda, birjalar, ko'rgazmalar, savdo birjalari va bazalari va boshqalarning asosidir. Tijorat tashkilotlariga quyidagilar kiradi. Demak, tijorat tashkilotlari bizda biznes hamkorlik va kompaniyalar, unitar korxonalar, ishlab chiqarish kooperativlari kiradi. Notijorat korxonalarimiz qanaqa biznes turlarini biz notijorat hisoblaymiz? Asoslilari quyidagilardan iborat. Demak, sanoat, moliya, kredit, vositachi va sug'urtalardan iborat. Quyidagi slaydimizda biz sizlar bilan alohida har birini ko'rib chiqamiz. Demak, ishlab chiqarish tadbirkorligi. Ishlab chiqarish faoliyatining asosiy vazifasi keyinchalik tijorat tashkilotlariga yoki bo'lmasam bevosita iste'molchilarga sotish uchun mahsulot ishlab chiqarishdir. Shuni hisobga olish kerakki, ishlab chiqarish biznes kamdan-kam hollarda kichik biznes turlariga tegishli. So'nggi paytlarda ishlab chiqarish hajmini yuqori darajada o'sishi kuzatilyapti. Bu esa o'z navbatida mahsulot sifatini oshishiga va xarajatlarni kamayishiga olib kelyapti. Moliya va kredit tadbirkorligi bu biznes va uni turlari maxsus sotish va sotib olish vositasi, qimmatli qog'ozlar, valyuta yoki bo'lmasa milliy pul bilan tavsiflanadi. Qimmatli qog'ozlarga aksiya, obligatsiyalar va boshqalar kiradi. Vositachi bizneslar, demak, tijorat, sanoat, moliya, kredit bizneslaridan farqli o'laroq, vositachi tadbirkor tovarlar, valyuta yoki bo'lmasam qimmatli qog'ozlarni ishlab chiqarmaydi, qayta sotmaydi, kredit bermaydi. Lekin ular ushbu operatsiyalardan manfaatdor bo'lgan ikki tomonning xaridchisi hisoblanadi. Ko'pincha bu kichik biznes turlaridan biri hisoblanadi. Bu muzokaralar olib borishadi, bitim tuzishadi, yordam berishadi bitim tuzishlarga. Sotib olish, sotish xizmatlari, moliyaviy resurslarni sotish jarayonlarini tezlab berishga yordam beradigan vositachi biznesmenlar hisoblanishadi. Sug'urta biznesi. Bunda tadbirkorlik subyekti riskli hisoblanadi. Ya'ni har bir tadbirkor faoliyati tavakkalchilikdan iborat. Sug'urta kompaniyasi bilan tuzilgan shartnomada ko'rsatilgan holatlar yuzaga kelgan taqdirda hayotni yoki bo'lmasa mulki va boshqalarni sug'urtalovchi badal taqdim etgan va to'lov oladigan shaxs. Agar sug'urta hodisasi ro'y bermasa, moliyaviy to'lagan badalingiz sug'urtalangan kompaniyaning o'zida qoladi va sug'urtalanganda qaytarilmaydi. Ikkinchi rejamiz, ma'ruzamizdan tadbirkorlik menejmentini tasnifi. Bugungi kunda tadbirkorlarimiz milliarderlar qatoriga kirishgan va ularni biz bemalol milliarderlar desak bo'ladi. Hozir bu rejamizda sizlar bilan jahondagi, yer yuzidagi milliarderlar soni qancha va ular nechinchi yildan boshlab o'sishni boshlashdi va Forbes jurnaliga kiritilgan tadbirkorlar, ya'ni biznesmen, milliarderlar haqida gaplashib o'tamiz. Yer yuzida milliarderlarimizning soni 1% deb agar aytadigan bo'lsak, juda ham katta xato qilgan bo'lamiz. Chunki hisob-kitob natijasiga ko'ra, statistika agentligining bergan ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda tadbirkorlarimiz, ya'ni
milliarder tadbirkorlarning soni 0,10% tashkil qilar ekan. Milliarderlar yer yuzida Forbes jurnalini bergan ma'lumotlarga ko'ra 1987-yilda 300 milliarddan oshiq puli bo'lgan milliarderlar 140 ta kishini tashkil etgan va bu yil sayin oshib borib 140 ta milliarderlar soni bugunga kelib so'nggi yillarda 2153 milliarderlar soniga yetgan. Ya'ni ularni topgan pul mablag'lari 8,7 trillion dollarni tashkil qiladi. Eng ko'p boy milliarder tadbirkorlar ro'yxati quyidagida berilgan. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari milliarderlar soni bo'yicha yer yuzida 1-o'rinni, Xitoy esa 2-o'rinni, Yaponiya esa 3-o'rinni, Germaniya 4-o'rinni, Buyuk Britaniya 5-chi, Fransiya esa 6-chi, Italiya 7-chi, 8-chi esa bu o'sha milliy milliarderlar mamlakatlari kiradi. Bunga Singapur kiritishimiz mumkin, Braziliyani kiritishimiz mumkin. Ayniqsa so'nggi yillarda hozir Hindistonda ham milliarderlar sonini keskin o'sib borayotganini ko'rib boramiz va so'ngida esa Kanada kirgan. 2014-yili Forbes jurnali mustaqil reyting o'ylab topdi va shunga asosan shu reyting asosida jadval tuzildi va bu jadvalga milliarderlar ro'yxati tuzildi. 1982-yilda Forbes jurnali milliarderlarning ro'yxatini taqdim etishni boshlaganida bu bilan shug'ullanuvchi alohida bo'lim mavjud. Bu bo'limda katta mutaxassislar o'zlarini hisob-kitoblariga ko'ra, ilmiy izlanishlariga ko'ra jadval tuzishadi va ro'yxatda birinchilarida o'sha 1982-yilda shu jurnalga Rockefellerlarning 11 ta merosxo'rlari egallashgan. Bu jadvalni ko'rishimiz mumkin. 100 ta milliarderlarning ichida 11 tasi Rockefellerlarning o'ziga tegishli bo'lgan. Demak, John Rockefeller bilamiz, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi neftinoy magnat hisoblanadi va juda ham katta milliarder bo'lgan va uni asosiy daromadi 367 milliard dollarni tashkil qilgan. Andrew Carnegie esa 337 milliardni tashkil qilgan. Bernard Arnault 116,5 milliard dollarni tashkil qiladi bugungi kundagi boyligi. Michael Jordanni agar qaraydigan bo'lsak, uni faoliyati o'zi sportchi hisoblanadi va birinchi o'sha sportning orqasidan millionlarni topgan bo'lsa, bugungi kunda milliardini o'sha tadbirkorlik faoliyati uchun qanaqa aytamiz? Tadbirkorlik faoliyati bu ishlab chiqarish orqasidan, vositachilik, sug'urta kompaniya, moliya yoki bo'lmasa qimmatli qog'ozlar orqasidan emas, demak o'zini shaxsiy brendi orqali bu milliardlarni topgan va bugungi kundagi milliardi 1,9 milliard dollarni tashkil qiladi. Birinchi 90 millionni u basketbol orqasidan topgan bo'lsa, reklamani orqasidan 1 milliard dollar topgan. Nike kompaniyasi bilan shartnoma tuzilgan va bu shartnomaga asosan Nike kompaniyasini krossovkalarini va boshqa mahsulotlarini reklama qilib beradi. Birinchi 90 millionni basketbol orqasidan topgan bo'lsa, reklamani orqasidan esa 1 milliard dollar topgan. Xitoydagi milliarder, ya'ni tadbirkorlarning faoliyatini ko'radigan bo'lsak, 1978-yilda Xitoyda umuman milliarderlar soni bo'lmagan va 1978-yildan keyin 2017-yilgacha keskin sur'atda milliarderlar soni o'sishni boshladi. 2017-yilda hattoki haftasiga 2 tadan milliarder ko'payishni boshladi va ularning reytingini agar ko'radigan bo'lsangiz, past darajada yashaydigan aholi yuqori darajada yashash toifasiga o'tgan. Bugungi kunda milliarderlar, ya'ni 10 milliard va undan kam pul mablag'iga ega bo'lgan milliarderlar umumiy milliarderlar ichidagi ulushi 94% tashkil qiladi. Demak, 94% tadbirkor milliarderlarimiz 10 milliard dollar va undan kam pul mablag'lariga ega. 10 milliard va 30 milliardgacha bo'lgan pul mablag'iga ega milliarderlar, ya'ni tadbirkorlarimiz 5% tashkil qilishadi. 1%gina milliarderlarimiz 30 milliard va undan yuqori daromadga ega va ularni biz milliarderlar emas, balki mega milliarderlar deymiz. Chunki bu milliarderlarning eng asosiysi texnologiya sohasida boy bo'lishgan va mega milliarderlar hisoblanishadi. Ya'ni kim tovar ishlab chiqarishmaydi, vositachilik qilishmaydi, ular ko'proq texnik, texnologiya, ya'ni IT sohalaridan boy bo'lgan milliarderlar. Bu milliarderlar bilan sizlar bilan tanishib chiqamiz.
Demak, statistika agentligining bergan ma'lumotlariga ko'ra, qidiruv saytlarining ichida birinchi o'rinda Google kompaniyasi turadi. Demak, qidirilayotgan ma'lumotlarning 91% Google sayti orqali qidiriladi. Ikkinchi o'rinda Bing, uchinchi o'rinda Yahoo, to'rtinchi o'rinda esa Baidu qidiruv sayti orqali qidiriladi. Demak, Google kompaniyasining asoschilari Sergey Brin va Larry Page'ni o'zlarini ham agar ko'radigan bo'lsanglar, ularning daromadi demak 63,9 milliard dollarni, Larry Page esa 66,3 milliard dollarni tashkil qilgan. Ijtimoiy tarmoqlarni agar ko'radigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlarda foydalanuvchilarning soni yer yuzi bo'yicha statistikasiga qaraydigan bo'lsak, Facebook kompaniyasi birinchi o'rinda. Demak, 2,32 milliard aholi Facebook ijtimoiy tarmog'idan foydalanadi. Ikkinchi o'rinda esa YouTube, uchinchi o'rinda esa WhatsApp, to'rtinchi esa o'rinda WeChat, to'rtinchi o'rinda, beshinchi o'rinda Instagram va oxirgi o'rinda Twitter turadi. Agar O'rta Osiyo davlatlarida bu reytingni o'tkazadigan bo'lsak, menimcha YouTube va Facebooklar 4-5 o'rinlarda, O'rta Osiyo davlatlari, demak, o'zimizda O'zbekistonda, Hindistonda, Indoneziya, Malayziya va boshqa davlatlarni olib qaraydigan bo'lsak, Instagram birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda esa Telegram ijtimoiy tarmog'i turadi. Va shu Facebook kompaniyasining asoschisi Mark Zuckerberg ham tadbirkor, biznesmen, milliarder. Uni o'zini daromadi demak 78,6 milliard dollar tashkil qiladi. Demak, Amazon kompaniyasining asoschisi Jeff Bezos 115 milliard dollarga ega tadbirkorlardan biri hisoblanadi. Statistikada ko'rinib turibdiki, birinchi o'rinda Amazon kompaniyasidan foydalaniladi ijtimoiy tarmoqlarda. Demak, onlayn xaridlarni amalga oshirish bo'yicha 49,1% Amazon kompaniyasiga tegishli. Ikkinchi o'rinda eBay, uchinchi o'rinda Apple, to'rtinchi o'rinda esa Walmart kompaniyalari turadi. Milliarderlar nimani evaziga pul topishlari mumkin va nimani evaziga bugungi kunda boy bo'lyaptilar? Demak, asosiy boy bo'linadigan narsa bu kapital. Kapital nimalardan iborat mana ko'rib chiqamiz. Demak, milliarderlar bugungi kunda kapitallari orqali boy bo'lishyapti. Kapital, uy-joy mulklari, bino, inshootlar mulkiga ega bo'lganliklari sababli aksiyalar orqasidan boy bo'lishlari mumkin. Demak, taniqli bo'lish, face brend deyiladi, ya'ni kim shaxsiy brendlari orqali, mashhur bo'lish orqali bemalol o'zlarining milliardlarini topishlari mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa patent hamda mualliflik huquqlari orqali ham bemalol milliardlarni topishimiz mumkin bo'ladi. Milliarder Edgar Bradman Seagram merosxo'ri hisoblanadi. Uni asosiy daromadi demak 2,6 milliard dollar tashkil qiladi va uni fikri bo'yicha agar insonda 100 dollar bo'ladigan bo'lsa, u ishlab, uni mehnat qilib 110 dollarga aylantirishi mumkin bo'ladi. Agar 100 million dollaringiz bo'ladigan bo'lsa, uni ishlamasdan turib shundoq qo'yib qo'ysangiz ham o'zi 110 dollarga aylanishi mumkin deb fikr bergan. Demak, insonlar peshona terisi bilan ertalabdan kechgacha mehnat qilib 100 dollarni 110 dollar qilish mumkin. Asosiy kapitali bor, boy milliarderlar yoki bo'lmasa millionerlar millionlarni milliardlarga, milliardlar esa trillionlarga aylanishi mumkin deb aytgan. Oltin davrida yashagan, o'zimiz bilamizki, o'sha 20-asr boshlarini biz oltin davr deymiz. Demak, ko'mir qazib olish, oltin qazib olish, ruda qazib olish, kumush qazib olish, neft qazib olish bo'yicha juda ham jadal sur'atlarda rivojlangan sohalardan bittasi bo'lgan. O'sha paytlarda oltin davrlarda paydo bo'lgan milliarderlardan biri hisoblanadi. Demak, o'sha paytlarda juda ham ko'p insonlar magnatlar hisoblangan va bu magnatlardan bittasi demak Andrew Carnegie hisoblanadi. Andrew Carnegie shunday gaplari bor. Boy bo'la turib pul bilan o'lish uyat. Ya'ni uni ommaga, ya'ni xalqqa qaytarib berish kerak deb aytgan. Agar xalqqa qaytarib bermasang, uni agar vasiyat qilib farzandlaringga yoki bo'lmasa nevaralaringga qoldiradigan bo'lsang, uni kasodga uchratib tugatishligi mumkin. Agar sen o'zingni pulingni davlatga yoki bo'lmasa xalqqa tikib beradigan bo'lsang, u sen o'lgandan keyin ham yashaydi va ko'payadi deb aytib o'tgan. Andrew Carnegie o'zini boyliklarini, demak, pul mablag'larini institutlarga sarflagan. Demak, Washingtonda Carnegie instituti mavjud. New Yorkda esa Carnegie bibliotekasi mavjud.
Pittsburg shtatida universitet bor, Carnegie nomli Mellon universiteti mavjud. Va undan tashqari ko'pgina yana zallar yoki bo'lmasam ko'pgina har xil bino inshootlarga pullarni sarflagan. Juda ham ko'p bu yerda hozir men ko'pchiligini ko'rsatib o'tmadim. Bibliotekalar mavjud va bugungi kunda u xalqqa foyda keltiryapti va juda ham ko'p talabalarga naf tegyapti. 200 ta milliarder ommaga butun boyligini 50%ni, demak, tadbirkorlarimiz 50%ni qaytarib berishni va'da berishgan va qasamyod qilib ularni ro'yxatga olishgan. Amerika Qo'shma Shtatlarida qanaqa qilib deysizmi, ular infeksiya kasalliklari bilan kurashishda yoki bo'lmasam qurilishni moliyalashtirishda, olimpiada o'tkazilishda homiylik qilishda, bino inshootlarni qurilishda, ilm fanni rivoj uchun hissa qo'shishda, yo'l ta'mirlashlarda, infratuzilmalarni rivojlantirishda o'zlarini boyliklarini sarf qilishyapti. Michigan shtatida va Flin shaharlarida ichimlik suvining taqchilligi tufayli qiyin vaziyatga duch keldi. Shu paytda $55 million kerak bo'ldi. Pullarni esa tadbirkorlardan yig'ish kerak deyilgandi. Juda ham ko'pchilik bunga norozichilik bildirdi, chunki oddiy xalq tabiiy resursdan foydalanish uchun kimlargadir tobe bo'lib qolishlarini istashmadi. Va shu paytda Elon Musk yordam qo'lini cho'zdi va bu vaziyatdan chiqib ketishga yordam berdi. Mana shunaqa vaziyatlarda ham tadbirkorlarimiz, milliarderlarimiz yordam qo'llarini cho'zishadi. Bugungi kunda milliarderlar o'zligini, boyliklarini ota yoki bo'lmasam doda buvilardan meros qilib qoldirgan milliarderlar 13% tashkil qiladi. O'zligi, peshona teriligi bilan topganligi esa 56% tashkil qiladi. Va bugungi kunda o'zligini, meros bo'lib qolgan pulligini ko'paytirib milliarderga aylanganlarning foizi esa 30% tashkil qiladi. Demak, bugungi kunda tadbirkorlik faoliyatida kleptokratlar degan tushuncha mavjud. Kleptokratlar kimlar? Bular demak mamlakat tabiiy resurslari hisobiga boy bo'lgan tadbirkorlar deyishimiz mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarida demak ko'mir qazib olish bo'yicha yoki bo'lmasa ruda qazib olish, neft qazib olish, gaz qazib olish va boshqa boyliklarning evaziga boy bo'lgan milliarderlar bor. Rossiyada esa bu SSR parchalangandan keyin kleptokratlar paydo bo'lishni boshladi. Mana keyingi slaydimizda ham ko'rishimiz mumkin. Kleptokratlar SSR parchalangandan so'ng 1991-yilda paydo bo'lishni boshladi. Rossiyani o'zida bunaqa boylar 100 dan ortiqqa tashkil qiladi. Demak, boy bo'lish ikki xil usuli mavjud ekan. Boshqalarning hisobiga, ya'ni o'g'irlik orqali boy bo'lish mumkin yoki bo'lmasa yangi tovarlarni ixtiro qilib, ishlab chiqarib va uni orqasidan boy bo'lish tadbirkorlik faoliyatlari mavjud. Statistikaga agar qaraydigan bo'lsak, topiladigan daromad, mehnat daromadlari bor va kapital daromadlari bor. Mehnat daromadlari topiladigan daromadlar 40% tashkil qiladigan bo'lsa, kapital orqasidan esa 21% ga daromadlarimizni oshirishimiz mumkin bo'ladi. Offshore moliya tizimida ekotizim mavjud. Unga ko'ra katta va kichik davlatlar o'zgacha qonunlari mavjud bo'ladi. Gayman orolida shunaqa bino bor, unda 20 mingdan ortiq kompaniyalar ro'yxatga o'tgan. Nima uchun 20 mingdan ortiq kompaniyalar bu offshore zonada o'zini faoliyatini o'tkazishadi va qonun jihatdan u yerda ro'yxatdan o'tgan deyishinglar tabiiy bunaqa savol tug'ilishi. Chunki offshore zonalarda ro'yxatdan o'tgan tadbirkorlar ko'pincha o'sha soliq to'lashdan bosh tortishadi. 5% topgan daromadligidan 5% daromad to'lamasdan shunday kichik orollarda mavjud bo'lgan offshore moliya tizimi bor. Demak, soliq to'lanmaydi va o'sha Gayman orolini o'zida 20 mingta tadbirkor shu kompaniyalarni ro'yxatdan o'tkazib qo'yishgan. Bunaqa agar anaqalarni ko'radigan bo'lsak, mana o'sha bino, offshore zonadagi bino, bu pochta adresiga shu soliqdagi imtiyozlardan ham foydalanishga yordam beradi. Mana bunaqa orollarni ham ko'rishimiz mumkin. Bular ham offshore zona hisoblanadi va ko'pincha tadbirkorlar shu offshore zonada joylashgan Panamskiy arxivlar bor va Panamskiy arxivlarda bular o'zligini boyliklarini saqlashadi. Panamskiy arxivi o'zi nima? Bu boyliklarni boshqa mamlakatlarda pul yashirilishi hisoblanadi. Demak, tadbirkorlar ko'pincha o'zlarini million va milliard pullarini ko'pincha offshore zonalarda
panamskiy zonalarda saqlashadi. Milliarderlar katta soliq to'lash siyosatini agar qo'llaydigan bo'lsak, bunaqa qonunni qabul qilish juda ham qiyin bo'ladi. Chunki bugungi kunda statistika ma'lumotlariga ko'ra, yer yuzidagi tadbirkorlarning 25% soliq to'lashmaydi. Nyu-Yorkda ham eng qimmat uylar, ko'chmas mulklar 10 tomonidan sotib olinadi va sotib olingan mulk egasi e'lon qilinmasdan yashiriladi va sir saqlanib boriladi. Buning ham asosiy maqsadi soliq to'lamaslikdan iborat. 3-rejamiz bu franchising faoliyati. Franchising faoliyati nima? Franchising qanaqa turlari mavjud va franchising bugungi kunda qaysi kompaniyalarga tegishli? Mana shular haqida sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Umumiy ma'noda franchising bu savdo belgisi yoki bo'lmasam kommersion belgini ijaraga olishni bildiradi. Ya'ni franchisingdan foydalanishi franchiser, franchisani beruvchi va franchise uni oluvchi o'rtasidagi kelishuv bilan tartibga solinadi. Shartnoma mazmuni har xil, oddiydan to juda ham murakkabligigacha bo'lishi mumkin. Taval belgisidan foydalanishi eng kichik tafsilotlarini ham o'zini ichiga olishi mumkin bo'ladi. Odatda shartnomada franchisingni foydalanishi uchun pul ajratmalar miqdori tartibga solinadi. Bu ma'lum bir muddat uchun belgilangan bir martalik yoki bo'lmasam sotishi foizidan kelib chiqadigan to'lov bo'lishi ham mumkin. Pul ajratmasi bo'yicha hech qanaqa talab bo'lmasligi ham mumkin. Ammo bu holda franchiserdan ma'lum miqdordagi tovarlar, ishlar, xizmatlarni sotib olish majburiyatini o'zini bo'yniga oladi. Masalan, siz o'zingizni biznesingizni yuritmoqchisiz va o'zingizni biznesingizni boshqa biznesmenni nomidan yoki bo'lmasam boshqa biznesmenning faoliyatini yoki bo'lmasam o'sha boshqa kompaniyani faoliyati nomidan nomini sotib olgan holatda yuritasiz. Lekin boshqaruv tizimi va bo'ysunish tizimi, shtab-kvartira esa bitta mamlakatda bo'ladi. Demak, franchising shakllari. To'g'ridan to'g'ri franchising hududda cheklangan holatda ish faoliyatini amalga oshirish huquqini bitta shaxsga, ya'ni bitta korxona uchun berishini anglatadi. Sub-franchising ushbu shaklga ko'ra franchiser sub-franchiserga belgilangan hudud uchun o'z hududlarining katta qismini o'tkazib beradi. Sub-franchiser bu hududda savdo nuqtalarini ochishi, franchiserlarni 3-shaxslarga sotish huquqini ham oladi. Demak, master franshiza bor. Bunda nimalarni ko'rishimiz mumkin? Master franshiza bu sub-franchisingga juda ham yaqin bo'lib, odatda yirik xalqaro tarmoqlar faoliyatida qo'llaniladi. Odatda belgilangan hududda butun mamlakat yo'lsa mamlakatlar guruhi kiritiladi. Bosh kompaniyaning huquq va majburiyatlarini faqat bitta qismi o'rta bo'g'inga berilgan bo'ladi va oldingi shakldan farqli o'laroq, bu holda franchisingni vakolatlarini to'liq va eksklyuziv ravishda master franshizaga o'tkazib beradi. Yumshoq franchising bunda potensial hamkorga biznes ochish uchun zarur bo'lgan barcha mablag'larni faqat yarmini kiritishi taklif qilinadi. Ikkinchi yarmini qoplashni boshqaruv kompaniyasining o'zini zimmasiga oladi. Keyinchalik bu hamkor boshqaruv kompaniyasini ulushini ham sotib olish va franchisingning yagona egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Franchisingning turlari quyidagilardan iborat. Tovarli franchising, ishlab chiqarish sanoatdagi franchising, xizmat ko'rsatishdagi franchising va biznes formatidagi franchising turlari mavjud. Bugungi kunda reyting ma'lumotlarini agar ko'rib chiqadigan bo'lsak, top 10 talikka kirgan eng mashhur franshizalar ro'yxati berilgan va bu ro'yxatda eng birinchi o'rinni demak McDonald's, ikkinchi o'rinni esa Black Star Burger, uchinchi o'rinda Vkusville, 4-o'rinda KFC, 5-o'rinda Zara, 6-o'rinda Peterочка, 7-o'rinda King Burger, 8-o'rinda Fix Prince, 9-o'rinni esa Starbucks kompaniyasi va 10-o'rinni esa Victoria's Secret kompaniyasi egallagan. Eng mashhur va eng daromadli franshizalardan bittasi bu Burger King, KFC va McDonald's hisoblanadi. Agar bugungi kunda qiziqadigan bo'lsangiz, McDonald's kompaniyasining franshizasini o'zi $200 million tashkil qiladi. Bu $200 million demak, McDonald's kompaniyasini o'zini 750 betli nizomi bor. Shu nizomiga asosan barcha qonun qoidalariga rioya qilingan holatda
faoliyat olib boriladi. Hattoki o'sha kafeni tashqi ko'rinishi, fasadidan tortib, ichki dizaynidan tortib, burgerlarni turlaridan tortib, ularni ta'mlaridan tortib, butun olib boriladigan faoliyati o'sha nizom asosida olib boriladi. Hurmatli talabalar, bugungi tadbirkorlik menejmenti fanidan birinchi ma'ruzamiz o'zini nihoyasiga yetdi. Sizlarga manfaatli bo'ldi degan umiddaman va asosiy adabiyotlar va qo'shimcha adabiyotlarni olib bu bilimlarni o'zlashtirasiz degan niyatda sizlar bilan xayrlashib qolaman. Xayr, sog' va salomat bo'ling.